Diqqat markazida tarixiy obidalar, madaniy meros obyektlari, o'zbek milliy taomlari va xorijlik sayyohlar e'tiborida. Ayni shu betakror madaniyatimizdan bahramand bo'lish niyatida O'zbekiston bo'ylab sayohatga chiqqan fransiyalik ta'lim sohasi vakillari sayohat davomida Buxoro maktablarida ham bo'lishdi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Mamlakatimizning har bir hududi o'ziga xos jozibaga ega. Buxoroga sayohatga kelgan inson avvalo Buxoroni qadim manzillardan ma'naviy kuch oladi. Ne-ney allomalarga beshik bo'lgan Sharif shahrimizning nafaqat tarixiy obidalari, balki uning ta'lim yo'nalishidagi yutuqlari ham sayyohlarning e'tiborida. Vobkent tumanining Shirin etnoturistik qishlog'ida joylashgan 14-chi umumta'lim maktabi xorijiy til sifatida fransuz tilini o'qitadi. O'zbekiston bo'ylab sayohatga chiqqan Fransiyaning ta'lim sohasi vakillari Buxorodagi bu maktabni ham e'tibordan chetda qoldirishmadi. Ham turistik yo'nalish marshruti bo'lgan Shirin etnoturistik qishlog'ida bo'lgan sayyohlar maktab o'quvchilari bilan uchrashdi. Samimiy muloqot, o'quvchilarni xorijiy tilda erkin fikr almashishi, sayyohlarni O'zbekiston yoshlari haqidagi tasavvurlarini yanada boyitishga xizmat qildi. Donc nous avons passé 3 jours Biz 3 kundan buyon Buxorodamiz. Kelishimizdan oldin bilardikki, O'zbekiston shaharlari juda ham go'zal, lekin Buxoro shahri biz kutganimizdan ham go'zalroq ekan. O'zbekistonda fransuz tili bu darajada yaxshi o'qitilishi bizni hayratda qoldirdi. Rostini aytsam, tarixiy obidalar, o'zbek milliy taomlari menga bir olam ta'sirot bergan bo'lsa, bugungi o'zbek o'quvchilari bilan meni ona tilida suhbatlashganim buni so'zda ta'riflab bera olmayman. Biz ham o'qituvchilarimiz, shu uchun har bir davlatning tarixi bilan birga bugungi kun yoshlari olayotgan bilim ham bizni qiziqtiradi. Ikki davlat o'rtasidagi munosabatlar ta'lim yo'nalishi bilan yanada mustahkamlanganligi madaniyat, urf-odat va qadriyatlarni almashishga ham turtki bo'ladi. Bu maktabni ustozlari bilan suhbatlashganimda bir necha marotaba Fransiya maktablarida bo'lishganini aytishdi. Men bundan juda ham xursandman va men maktabning ustozlarini o'zim tahsil beradigan maktabga taklif qildim. Raqamlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, joriy yilning o'tgan davrida viloyatga 5.7 million mehmon tashrif buyurgan. O'tgan yillarga nisbatan olib qaraydigan bo'lsak, xorijlik sayyohlar ko'rsatkichi 3 baravarga oshgan. Sayyohlar nigohi Buxoroga qaratilgani esa hudud yoshlari uchun katta imkoniyat eshigini ochadi. Ya'ni kim o'zbek yoshlari fikr teranligi, o'ziga ishonch va bilimi bilan hali dunyoni lol qoldirishda davom etadi. Buning uchun yetarli shart-sharoitlar mavjud.